ichki ishlar organi xodimining tantanavor libosi, bosh kiyim va oppoq qo'lqoplar. Aynan mana shu xizmat kiyimi navbatdagi qahramonimizni ichki ishlar sohasiga kirishiga undagan. Yoshlikda chin ko'ngildan qilingan niyat esa bugun 24 yillik faoliyatning bosib o'tilishiga ilk qadam bo'ldi. Assalomu alaykum, siz Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati tomonidan suratga olinadigan ayol ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Biz ichki ishlar sohasida mardonavor xizmat qilayotgan xodimalarimizning hayoti bilan sizlarni tanishtirishda davom etamiz. Har bir daqiqamizdan, har bir kunimizdan, har bir qilayotgan ishimizdan unumli foydalanishimiz kerak. Sanga Melisadan boshqa ish yo'qmi deganlari har doim quloqimga tegdi, ostida jaranglab turadi-da. Afslanish bo'ladi, baribir bitta o'zim bu narsalarni hammasini eplay olmasdim. O'qishni bitirdim. Qishloq xo'jaligi institutida operator evim bo'lib bir yil ishladim. Keyin erta kechasi kunduzi vaqti kelsa abituriyent davrida ishlash kerak bo'lganda ota-onam sal qarshilik qildilar, chunki unda 18-19 yoshli qiz edim. Narxoz institutida ishlab yoqdan bo'shagandan keyin ozgina muddat o'tib Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasida moliyaga ishga kirganman. Borib kelganimda sal ko'ngillari cho'kib, sanga Melisadan boshqa ish yo'qmi deganlari har doim quloqimga tegdi, ostida jaranglab turadi-da. Bosh hisobchi bo'lardilar. Qizim, ozgina kutib tursang, yo'limiz birga ekan, kuzatib qo'yaman, yo'lga olib ketaman dedilar. Keyin o'tirganlarida ota-onam kutib turganini ko'rib, borib, meni kuzatib, ota-onangni qo'liga berib kelaman sana dedilar-da, o'zi qizlardek ko'rardilar. Bergan tarbiyangizga rahmat, qizingizni juda ham yaxshi tarbiya bergansiz deb. O'z vazifasini sidqidildan bajaradi, chin ko'ngildan ishlaydi, rahmat deganlardan keyin otam menga oq fotiha berib, to'g'ri tushunib, menimcha, bilasizmi, qo'llab-quvvatlardilar. Ichki ishlarda militsiya organida ayollar juda ham kam, keyin buxgalteriyasida ham juda ham yosh katta ayollar o'tirardi, qizlar yo'q desa ham bo'lardi. Sinov muddatlarini yaxshi o'tganim uchun 5-6 yil Toshkent viloyatida ishladim. Ichki ishlar vazirligiga shu buxgalter lavozimiga 24 yil oldin taklif qilishdi. Yil oxirida lavozimlarimiz shahodatlanib, forma kiydik. Bilasizmi, shunda ham xayolimga shu yoshligimda qilgan niyatlarim kelmadi-da. Bilasizmi, vaqt o'tib где-то 10 yillar o'tgandan keyin bir qattadir tasodifan davrada suhbatlar orasida shu narsa esimga keldi. Men qachonlardir shu disvitsini forma kiyaman deb niyat qilgandim. O'sha pok niyatim amalga oshdi deb juda ham xursand bo'lgandim. Mening xizmat vazifamga, xizmat safariga ketayotgan xodimlarni xarajatlarini hisoblab berish, xizmatga ketayotganlarga kerak bo'lsa avans bilan ta'minlash, kelgandan keyin hisobotini hisoblab chiqarib berish, xarajatlarni, yo'l xarajatlari, kunlik xarajatlari, mehmonxona xarajatlarini to'g'ri noto'g'riligini tekshirish vazifamga kiradi. Iloji boricha yanglishmasdan bexato ishlashga harakat qilamiz. Forma kiyganimdan keyin 1 yildan keyin turmush qurganman. To'ydan oldin ham ula bilishgan, mana bilasiz, ichki ishlar xodimlari ertalab vaqtli ketishadi, kechqurun kech kelishadi. Vaqti kelsa otpuska ham, shanba yakshanba ham ishga chiqishingizga to'g'ri keladi. Shuning uchun hech menga e'tiroz bildirishmagan, qo'ldan kelgancha shu kelin bo'lib borgan xonadonimdagilar ham, qaynonam, o'g'illarim yordam berishgan. Ayniqsa katta rahmat turmush o'rtog'im, meni to'g'ri tushunganlar, qo'llab-quvvatlaganlar. Soat 5, 5:30da уже turish kerak. Chunki ertalab ham ayollik qiladigan o'zining ishi bor. Xonadonda sal etpetlanani qilishimiz kerak. Soyishdagilarga mana ikkita qism bor, yordamlashishadi. Bu yerda xizmat vazifamdan uyga borganimda уже kech bo'ladi. Faqat ovqatlansangiz ovqatlanasiz, bo'lmasa даже charchab borasizki, oila a'zolaringiz bilan kun davomida bo'lib o'tgan voqealarga yoki biror kuningizga yakun yaratib
muhokama qiladigan darajada ham gaplashib, suhbatlashib o'tirolmaysiz. Farzandlarim, masalan, dugonalaridan, shu maktabda, bog'chada, shu aytganimizdek, to'y, marakalarda yoki tug'ilgan kunlarda, bir bayramlarda oila atrofida jam bo'lib, bir o'tirganini gapirib bersa, boshqa qilsa, oyi, men ertaga farzandlarimni bunaqa yaxshi kunlarida sizga o'xshab ishga tashlab ketmasdan oldida shu nima deydi, meroprietsiyani yaxshi kunlarida o'tkazib beraman, ko'proq vaqt ajrataman, sizga o'xshab ha deb ishga ketib qolavermayman deganda e'tibor berganman. Rostdan ham tug'ilgan kun yoki bir narsani harakat qilganman, lekin bolalarim xohlagandek shu narsani qilib bermagan ekanman. Shu narsalarni forma kiyayotganimizda o'sha shu narsaga tayyor bo'lib kelganmiz. Shuning uchun oilani ham, xizmat vazifamizni, xizmatimizni ham baravariga olib ketishga harakat qilamiz. Endi biz forma kiyganmiz. Shu narsaga majburmiz. Vaqti kelsa shu o'zimizni, xizmatimizni sal oldinroqqa qo'yamiz. Yaxshi farzandlarim o'sha katta bo'lib qolgan, qo'ldan kelgancha yordam berishadi. Rahmat, turmush o'rtog'im qo'ldan kelgancha yordam beradilar. Katta qizim oldimda ozgina ishladi, o'zimizni boshqarmadi. Ma'lum bir sabablarga ko'ra sohadan ketdi. Ko'p xohladi, xohlagan ekan forma kiyishi, nasib qilmadi. O'g'lim kichkinaligida esimda bor. Men serjant bo'laman, men sizga o'xshab vatanimga xizmat qilaman, serjant bo'laman deb kelayotganda bir kun metroda serjant bo'laman emas, men general bo'laman degan desa, oldimda yoshi kattaroq bir rus kishi o'tirgan ekan, haliga aytadi: "Yo'q, o'g'ling to'g'ri aytibdi, general oldin serjant bo'lishi kerak." O'g'ling to'g'ri aytibdi, oldin serjant bo'lsin, o'qib, keyin xudo xolasa general bo'ladi degan. Hozir 13 yoshda, maktab o'quvchisi. Menimcha, agar eplasa, u ham balki forma kiyar. O'zi xohlasa, men qarshilik qilmayman. Men ularni qo'llab-quvvatlashga harakat qilaman. Ayol dunyoning buyuk tarbiyachisidir. Yillar davomida qilingan samarali faoliyati davomida Hurriyat Xalmatova ko'pchilik xodimlarga ustozlik qilgan. Ammo qahramonimiz ularning ko'pchiligini shogird sifatida eslamaydi. Chunki u sohadagi kamchiliklar bartaraf etilishini, undan keyingi xodim hech qanday qiyinchiliklarsiz faoliyat yuritishini xohlaydi. Shuning uchun ham kasb saboqlarini barchaga birdek o'rgataveradi. Esimda ham turmaydi, mana siz menga shunday narsani o'rgatgansiz, siz meni ustozimsiz deb kechsa, bilasizmi, juda ham yoqimli. Juda ham yoqimli. Men o'zim o'ylayman, faqat bu sohada emas, hamma kim bo'lishdan qat'iy nazar, masalan, o'zimizning muammoyimiz bo'ladimi, biror bir ichki kechinmalarimiz, yomon faziyani qada bo'lamizmi? U narsa biz bilan ishlayotgan xodimlarga yoki kimlagadir ta'sir qilish kerak emas, deb. Mani muammoyim, bu mani muammoyim. Uyimdagi muammo bo'lsa, uydan chiqishingiz bilan u muammoni uy ichiga qoplab kelamiz. Ishimiz shunaqa-da, bu vaqt kelib pensiyaga ketasiz, boshqa xizmatga o'tasizmi, boshqa nima bo'ladi? Siz haqingizda yaxshi taassurotlar qolish kerak. Xudoga shukr. Otam borlar bizni duo qilib turadigan. Yaxshi ko'rgan ishim bor. Ertalab yaxshi aytganingizdek, uydan yaxshi kayfiyatdan chiqib, ishxonaga yaxshi kayfiyatda kelaman. Kuni bo'yi ishlaymiz. Charchasak ham, iloji boricha uyga ham yaxshi kayfiyatda kirib borishga harakat qilamiz. Mani atrofimdagilar, boshqarmamdagilar, boshliqlarim, atrofimdagi xodimlarim meni qo'llab-quvvatlashga, atrofimda bo'lishga harakat qilishadi. Men bundan mamnunman. Qaddingni tik tut ayol, alamlaring yut ayol. Boq, bu bir kam dunyoda kimning baxti but ayol. Qaddingni tik ayol, alamlaring yut ayol, boq bu bir kam